Assalomu alaykum, assalomu alaykum. YouTube kanal kuzatuvchilarimiz, sizlar uchun yangiliklardan izlab izlab qo'ldan kelgancha chiqarib harakat qilaveramiz. Ikki dona yigitimiz bor. Yigitlar ham lekin haqiqiy uzoq yillab yuradigan akamlarniki. O toza zot, mana liniya, mana garmonos. Quloqlari nima deyapti, quloqlari mana. Janavarni. Bittami, ikkitami so'raganlar uchun qo'limizdan chiqarib beramiz. Mana. Chunki bu qo'ra kamdan kam chiqadida, imkon boricha. Lekin dollar emas, faqat so'm. So'mda. Sizlar bittadan laykni bostirsinlar turinglar, obuna bo'lib tursalar, sizlar uchun mana shu qo'zilarimizni 6 million so'mga yetib boradi O'zbekiston bo'ylab, muammosi yo'q. Sizlar uchun doim aytganimizdek yetkazib olib boraveramiz. 24 soat aloqadamiz. Mingtadan bitta chiqadi. Mana bodom gulimiz janavar o'zimiz chiqarilgan qo'zilardan. Lekin xizmatdamiz. Faqat yetkazib olib boramiz. Ikki dona yigit o'sha narxi aytganda faqat layk, obuna bo'lib tursalaring bo'ldi. Xizmatdamiz.